noo'rin chunki ular olloh aytganidek iymon keltirishmagan allohning amrini va kitobini o'zlaricha buzishgan bu esa kufrning kattasidir ushbu oyati karimadagi bayyinadan murod avval ham aytib o'tilganidek muhammad sollallohu alayhi vasallamning qur'onni qabul qilib olib islomga chaqirishlari ochiq oydin hujjat bo'lgan jumladan ahli kitob va mushriklarning kufr va zalolatda ekanliklarini ham bayon qiluvchi ochiq oydin hujjat bo'lgan oyati karimada ana o'sha bayyina kelguncha ajralmasdirlar deyilmoqda nimadan ajralmasdilar o'zlari lozim tutgan kufr va zalolatdan ajralmas edilar ularning hammalari ota bobolaridan ularga meros bo'lib qolgan kufrlari va zalolatlaridan ajralmasdan avval qandoq bo'lsalar shundoq bo'lib yuraverar edilar lekin alloh taolo tomonidan hidoyat va haqiqatning bayyinasi ochiq oydin hujjati bo'lib muhammad sollallohu alayhi vasallamning payg'ambarliklari kelgandan so'ng ularning ba'zilari kufr va zalolatdan ajrab iymon va hidoyatga kira boshladilar zotan musulmon bo'lganlarning asli ahli kitob yoki mushrik bo'lgandir xulosa qilib aytadigan bo'lsak ushbu oyati karimaning ma'nosi quyidagicha bo'ladi ahli kitob bo'lmish yahudiy va nasorolar hamda mushriklardan iborat bo'lgan kufr keltirganlarga o'tgan ilohiy kitoblarda zikri kelgan bayyina hujjat muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelmaguncha ular o'z kufrlari va zalolatlaridan ajralmasdilar bayina haqni bayon qiluvchi hujjat nimaligini kelasi oyat tushuntiradi <tik> rasuluilotaro <tik> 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 u ya'ni bayina alloh tarafidan yuborilgan rasul bo'lib poklangan sahifalarni tilovat qiladir ya'ni bayina alloh taolo tomonidan yuborilgan rasuldir u yolg'ondan shakdan nifoqdan zalolatdan va barcha shunga o'xshash iflosliklardan poklangan sahifalarni qur'onni ularga o'qib beradi

yaqinda yangi payg'ambar chiqadi uning sifatlari bizning muqaddas kitoblarimizda bunda, bundoq bundoq deb aytishar edi alloh taolo xuddi o'sha sifatlarga ega bo'lgan zotni muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib yuborganidan so'ng ular tafriqaga tushib bo'lindilar ba'zilari iymon keltirib musulmon bo'ldi ba'zilari hasad qilib inkor qildi

o'sha şey, ahli kitob bo'lmish yahudiy va nasorolar tavrot va injilda faqat allohning o'zigagina ibodat qilishga amr etilgan edilar ammo ular bu amrni bajo etmadilar ular allohdan boshqaga uzayrga isoga maryamga hatto o'z ahbor va rahbarlariga ham ibodat qildilar alloh subhanahu va taolo tavba surasida va ular ahborlari va rohiblarini allohdan o'zga rob qilib oldilar va masih ibn maryamni ham holbuki ular faqat yagona ilohgagina ibodat qilishga amr qilingan edilar degan albatta ahbor va rohiblarga ibodat qilish ularga sajda qilish emas ularning o'zlariga halol deganini halol bilib harom deganini harom bilib allohning aytganini qo'yib ularning aytganiga yurishdir ular uning dinigagina ixlos qilishga buyurilgan edilar ha ahli kitoblar bo'lmish yahudi va nasorolar faqat alloh taoloni dinigagina ixlos qilishga xolis shu dingagina amal qilishga amr qilingan edilar lekin ular bu amrni bajo keltirmadilar ular allohni diniga turli tuman narsalarni jumladan o'zlari to'qib chiqargan bid'at xurofatlarni ham aralashtirib yubordilar allohni diniga ixlos qilish faqat allohning o'zini ko'zlab roziligini o'ylab ish qilishdan iboratdir ixlos ibodatning mag'zidir hadisi qudusiyda alloh taolo men shirkdan behojatlarning behojatiman bas kim bir amal qilsayu unda mendan boshqani shirk keltirsa men uni ham shirkini ham tark qilurman degan ulamolarimiz amallarni uchga taqsimlaganlar birinchisi amr qilingan amallar bularni qilishda allohni roziligini ko'zlash shart agar niyat sal boshqacha bo'lsa riyoga aylanadi ikkinchisi nahiy qilingan qaytarilgan amallar bundoq amallarni niyat qilmay tark qilsa ularning zararidan forug' bo'ladi ammo savob olmaydi ammo niyat qilib alloh roziligi uchun mazkur ishlarni tark qilsa ajr oladi uchinchisi muboh amallar yemoq ichmoq oila hayotiga o'xshash ishlar bu amallarni niyatsiz qilsa ajr olmaydi ammo allohnin roziligini olish niyatida qilsa ajr oladi